Hurmatli obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent rayoni Kelesdamiz. Jahongir ukamizning xonadonida mana yangi partiya svejil nahdelardan o'zini tutib olganlari kastim shimi tozalardan kelgan. Sut endi buzoqlar, sigirlarni tegib qo'yib olib, sekin boqay deganlardan. Xohlasa aloqaga chiqa olasizlar. Bugungi sanamiz 4-oktyabr haftaning juma kuni. Ulug' ayyom kunlarida turibmiz akalar, dastakalarni qilib beradi, aloqaga chiqib olasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchoq emasmi? Yomonlarga tuzumsiz. Nishtahlar kelibdi o'zi. Obunachilarga juma ayyomi bilan. Avaliya. O'zlarini qarang, pak-pak bilan. Nech bosh keldi? 5 ta keldimi? 5 bosh aka. 5 bosh. Darlar kelibdi lekin. Idishni ko'rsa bo'ldi bular, o'sha quvib ketadi odamlar qasdan. Bularga sut bergangiz o'zi miyangizdan olaveradi akalar. Qarang, bir-birini ham yomonaveradi. Uzun uzun narsada keldi aka. Ana charchadi, yotdi ana. Shikolad bo'ling. Idishda beriladi. Ha, mana. Hurmatli akalar, bizning Telegram kanal bor. Uzmaster chorvada yozsalaring, Telegram kanalimiz chiqib keladi. Oxirida 2 ta. O'tib obuna bo'lib ko'rsa, dehqon kanalimizni reklamasi mutlaqo tekinga qo'yiladi, xudo xolasa. Mollar talashishini qarang. Gap yo'q. Hammasi buqachami? Hammasi buqacha aka. O'zini tutib olgan baqvatlarni olaman degan akalarimizga xudo xolasa tavsiya qilib qolamiz. Besh bosh onasi qonni to'xshagili yotdi, parvo ham qilmayapti. Qani o'shani ham turgizib oling. Qani ha, hop ketish qarang. Dumbilik kelyapti. Beradi chunki jahon. Mana odam qo'shi. Mana. U ham boshladi. Mana bilan oldiga yaqinlashdimi? Mana. Kellari. Sezib qolsa bo'ldi bular, sezib. Mana. Kellari. Mana. Onlar tirishib qarang. Ke. Yegadi yo'ligi. Mana jahon. Mana bu yerda mana. Mana. Chaqin chaqin. O'sha qayerga aylantiring. Onasida yo'q qoldi-da bular. Chaqin chaqin. Mana. Talash. Bu yerda man. Ey, bu yerda man. Kelinglar bu yerda man. Mana. Buzoqlar sutni ichadi, katta bo'laveradi, xolasa. Mana aka. Jahonga nech pul qilib beramiz? 4 to 5 o'ni bir joyda. 6,5 milliondan kami bor aka. 6,5 dan stakasi ichida bo'ladi. 10 kun 15 kunlik kindagi tushmagan anaqa emas aka. Bular pasti biroqga yaqinlashib qolganlar aka. Qotib o'lib qolganlar. Yemolar terilib bo'lgan. Mana jonlar. Xudo xolasa dastakasi Samarqandgacha, Vodiygacha qilinadi. Mollar zo'r. Xudo xolasa 1,5 tonnagacha ketaveradi, yaxshi boqsangiz. Kelib ko'rib, 1 tonnadan oshadi xudo xolasa. Ichlarini ko'rib olishsa aka, bir xilla olib borishyapti. Shopirligi qanaqa ahvolda olib boradi bilmayman, ichini ketkazib qo'yishadi, keyin bizaga telefon qilishadi aka. Ichini ketkazib qo'ymaslikni yo'li bor. Buni ozgina berib o'rgatish kerak. Achigan sut bermanglar, birinchi ochiladi, keyin 39 gradus issiqlikda beringlar aka. Keyin ozgina boshda 3-4 kun ozgina berib, jo qorni to'ydirmaguncha ozgina berish kerak. Voy mon qarang shirinligini. Sut berib mazza qilasiz, baqorasizlar buni. Nomerlar bilan ham ko'rsatamizmi aka? Mana shu kichkinadan boshlang. 11 nomer aka. 11 nomerli. Mana 11 nomer. Mana. Mana 09 nomerli mana shu. 09mi? 09. Mana hamisi bor aka. 03 nomerda. Qaysi biri? Mana. 03 mana. 03 nomer mana. Mana shu. Nagichiman olasiz. Mana 02 nomer bu. 02 hamisi mana. 04 nomer olvan usan. Mana. 04. Mana 04 nomer. Mana jon. Yorvaradi ular. Mana. Mana, mana, mana. Hoy. Xo'p, kelis. Yo'q menda. Mana. Mana. Kel. Mana. Kami bor, telefon qilsa hammasini bir joyga olamiz deganlarga kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Kelishtiramiz. Aha. Xudo xolasa Qashqadaryogacha ham qilib beramiz, Buxorogacha ham qilib beramiz aka. 5 tasini bir joyda olishsa agar. Bular hali go'dayda akalar. Bular sut bergan sari o'zgaradi, kuniga o'zgaradi, xudo xolasa. Bera qolib ketish endi. Bittamiz bo'yi sal xiyor kichiroq, yoshiga ham 3-4 kunlik kichiroq. Ba, kellar. Bir-birini ham qo'yiladi bular, jami. Mana, kellar. Ma. O'ta chiroyli muzolar. Ma. Kelishtiramiz, xolasa. Telefon qilaveringlar. Sigirlarni tegiga qo'yib yuborib, xolasa baqorasiz. Endi ani bir xilda ichadi, ma'mun joyda ma'muncha kun narxi deyishadi. Aka, 10 kunlik, 15 kunlik kindagi tushmagan buzolar emas. O'sha bir oyligiga pashta yaqinlashib qolgan ham 4-tasi. O'shanchidan narxiga ham sal ozgina rol o'ynaydi. O'zini tutib olgan buzolar. Mamiz 3-4 kunlik kichkina bo'lsa ham yomon poch kerak aka. Ha. Mamim 11 nomer bor. 3-4 kunlik kichkina bo'lsa ham yomon poch kerak. Men bera qolib ketib bitta ana qilib. Ma. Ma. Kel. Yaxshi buzoqlar. Tetik. Kellar. Ma. Xohlasa 2 oydan keyin normal pulga sotib qo'ysangiz ham bo'ladi. Agar uzoqroq boqsangiz, endi uzoqroq boqish kerak bo'ladi. Boshqa vaziyat.
Ana canavarlar. Ana. Kaçın yeniden açtın. Teresim yok. Ana canavarlar. Ana. Ana. Başlıyor. Kare. Ce boşka çeliyek. Şturkülü kişi robası ya. Tuniyen boşka, orka, kelle bir kıl ki ya. Hemen seyem zor ki. Kelle orası da solda izbersin. Cahangir. Rahmet eke. Hemen gömet.